xotin, senga gech olib keldim. Öyle bu erkagi boshima ketiran geçse geçiga bana Jillimisan yo? Yangi yilga niyat etib gech olib keldim. Buni yaxshilab boqasan, yangi yilda kayf etib go'shchasini yeymiz. Tövbe, geç go'shaman davlenam borku. Davlenang borligini bilaman. O'zi niyat shuda. Yangi yilda to'yib gech go'shini yeysan, keyin davlenang ko'tarilib ketadi. Ketasan keyin. Niyat shu o'zi. Tövbe qildim. Hazillashdim mana gechini tutda, yaxshilab boq, molxonaga olib bor, tezlash. Tut. O't. O'cha sasingga. Shu erim olib kelgan gechini bir sog'ib ko'rsammi? Gech go'shti foydali degan sut ham foydasi bordir. Bibi. Jilli xotin nima qilyapsan? Sog'moqchiman. Jillimisan bu erkak-ku? Osta gapiring. Hamsini eshitmas, bilganim yo'q erkakligini. O'yla, tupoy. Biz xotinlar farqi yo'q. Taka bo'lsin, sut bersin. O't bu yoqqa.